Нурбек Андижанский представляет. Ha? Bo'riboyvachcha, nima kayfiyatingiz yo'q? Eng zo'r kiyimlarni kiydim. Eng zo'r mashinani mindim. Eng zo'r uylarda yashadim. Eng zo'r suvlarda cho'mildim. Dunyoni hamma joyiga bordim. Amingaskay zerikib ketdim. Ko'p sikkim kelyapti. Meni ikkita bolam bor, Bo'riboyvachcha. Mahalla nima deydi eshitsa? Jinnimisiz, tog'a? Sizni sikamanmi? Siz birinchi marta ko'rganimda kim bu ovcharka deb o'ylaganman. Men boshqasini. Aziz Xon bor. Такой. O, sportsmen. O'shan bilan bir gaplashib ko'rishingizni iltimos qilib qolgan bo'lardim. O'sha menga yoqadi. Sportsmen urib amimni chiqarib qo'yadi. To'taq. Sikaman gaplashmasangiz, dadamga aytaman. Ana o'zi kiryapti. Gaplashing. O, брат, qanday? Yaxshimi? Tuzukmi? Yaxshimisan? Zo'r, nimaga? Boshlig'im o'g'li Bo'riboyvachcha bilan Bu haromki bu. Dachaga bormaysanmi? Kamku, охранали ham qilaman. Kayf qilasizlar. Faqat ertalab hamma narsani eslamasdan uyg'onsang, 5000 dollar senga beramiz. Ha, hoji aka, nima bo'ldi? Gaplashdingizmi? Bo'ldi. Chicha sabr qil, ozgina qoldi. Bo'lyapti, tushuntiryapman hozir. Nechi pul taklif qildingiz o'zi? 5000 dollar taklif qildim. 5000? Ha, Qanaqasiga 5000 dollar taklif qilasiz? 100 ming, 200 ming dollar taklif qiling. 200 ming dollar? Ha, bu haromini. Bu haromini ko'rasan. Ha? Bu gandonni ko'rasan. Shunchalik aptekaga o'xshaymanmi, xuniymanmi man uka?